Ba'zi futbolchilarimiz 4-hakami Ahror Rizqullayev, VAR hakami Ilgiz Tantashev, video assistent referi yordamchisi Timur Gaynullin. Ha, Gulshodaxonga omad tilaymiz. Mas'uliyatli o'yin. Rizqullayev esa kuzatadi hamkasblarini. Omad tilayapti va o'yin boshlanajak. Mana tarkib. Bu zaxiradagi futbolchilarni ham ko'rib olishimiz mumkin. Ergashev, G'aniyev, Temirov, Abdullayev, Norchayev, Fayzullayev, Bahromov. Bu birinchi jamoamizning zaxirasi hisoblanadi. Tushadi ular ham. Bu o'yinda unaqa og'ir yuklamalar bo'lmaydi. Bu esa ikkinchi tarkibimiz. Zaxira Nazarov bor, Rahmonaliyev, Shukurov, Jaloliddinov, Masharipov hamda Behruz Karimov. Shunga monand futbol tushish kerak. O'yin boshlandi. O'yin tomonimizda oqlar, ko'klar bilan deb qo'yardik. Birinchi jamoa bu oqlar, chunki men darhol anglab olganim kimdan desangiz, Hamrobekovdan. Voy voy voy, ehtiyot bo'lamiz. Ikki ajoyib yulduz o'ynayapti. Birinchi jamoamizda, ikkinchi jamoada ham bor futbolchilar, yaxshi, sifatli, ajoyib iqtidorlar. O'z jiddiy o'yinlarini o'tkazib kelgan futbolchilarga dam berilyapti nazdimda. Bu o'sha Manchester City futbolchisi. Uzatma, ofsayd bormi yoki yo'qmi? Xo'sh, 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 xo'sh. Xo'sh, zarba yo'llanadi. Hisob ochiladimi? Hisob. Ya, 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 ya. Ajoyib. Davronni ham sharh kelyapti bizga. Bo'ldi, yaxshi, qaytarib olishdi. Va o'zimni Davron bilan sharhlayotgandek his qildim bor-ku. Xonaga qarayapman. Ofsayd yo'q ekan. Ikki ustoz gaplashib turishdi, jim turaydi Men ekan. kimman debmi? Bir lahzada Fayziy bo'lib qoldim deb. Xo'sh. Yaxshi hujum bo'ladi. Chap tomon bo'sh. Bu yerda Oston. O'runov, O'runov kiryapti. O'runov, O'runov, O'runov. Olib qo'yishdi. Shu joydan zarba yo'llanadimi? Voy, zo'r pas va hammasi ideal chiqdi. Trivela ham, bosh bilan qo'yilgan zarba ham, Ofsayd ham bor ekan. Ofsayd ham, hammasi zo'r chiqdi. Noodatiy qaror bo'ldi hozir. Aslida Alijonovga xos bo'lgan va kutilmagan joyda amalga oshirilgan uzatma. Alijonov endi chap tomonga o'tib qolibdi-da. O'zi Xayrullo aka e'tibor bergan bo'lsangiz, Sayfiyev ham hujumga yaqin o'ynayapti ko'k libosdagi jamoamiz tarkibida. Iskandarov. Iskandarovdan pas, lekin bu yerda yo baland olib qo'yadi hozir, juda zo'r bosim o'tkazildi va va Alisher Odilov to'p bilan uzatib berdi Sayfiyev. Zarba va gol. O, yorib tashladi. Ofsayd bormi, yo'qmi qarab qo'yyapti. Gol deyapti. Baribir ishlab qo'yishadi. Sayfiyev mana ishonch bildirganlik boya. Ko'p ehtimol chap qanotda asosiy figura bu. Hozir ofsayd bormi, yo'qmi? Kolumbiyaliklar o'tirishdi hozir. Shu qanot juda xavfli ekan. Nima qilsak bo'ladi? Kimni qo'ysak bo'ladi? Luis Diasni orqaga tortamizmi? Himoyaga yordam berib tursa. Shu joydagi ajoyib harakatlar evaziga to'p olib qo'yildi. Haqiqatda ofsayd yo'q ekan. O'rozov anchagina ortda qolib ketibdi. Bir chiziqni ushlashda Mazgavoy olib qo'ygan haqiqiy tayanch futbolchisi o'laroq va Odilovdan pas chap oyoqda imkon bermadi. Markazda yo'qotilgan to'p qimmatga tushadi do'stlar. Bu gol urgan tomonni o'ylab gapiryapmiz-u, lekin gol o'tkazib yuborgan ham o'zimizniki. Shuning uchun bunaqa to'p yo'qotishlar bo'lmasin jahon chempionatida. Shunaqa to'plarni olib qo'yishlar bo'lsin, lekin bunaqa to'p futbolchilarimizda shu oq, ko'k chap qanotdan hujum bo'ladi. Yana Sayfiyev. Sayfiyev ajoyib pas va zarba, sal qoldi. Hisob o'zgarardi. Haqiqatda Luis Diasni ortga tortmasa bo'lmaydi-yu. Ayadi. Iskandarov. Chap qanotdan uyushtirilsa hujum shunaqa bo'ladi. Dias aniq himoyachilarga yordam berib o'ynashiga to'g'ri keladi. Shuni yetib oladimi? Yetib oladi. Yetib oldi. Ozgina yugursa hechqisi yo'q. Yaxshi o'tdi to'p. Va xato. Ajoyib. Xato qanday bo'lganini, qanday sodir bo'lganini o'zingiz ko'rdingiz. Ortiqboyevdan bo'ldi. Gol esa Azizbek Omonov tomonidan kiritildi. Omonov eson omon yakunlab oldi. Va hozir oq libosdagi jamoamiz ikkinchi bor xato qilyapti va ikkinchi bor jazolanyapti. Cannavaroning nigohi menimcha o'shani ko'ryapti ko'proq. Gol urganini emas, mana shu joyda juda zo'r aldadi. Ha, zarbani ham chalg'itib bildiryapti. Epizodni deyarli yutqizib bo'lgan edi Omonov, lekin keyin oxirgacha kurashdi, oxirgacha bordi, to'xtab qolmadi. Har xil rakursdan ko'rishingiz mumkin. Hop, chalg'itibdi. O'zgina Ronaldinho chimdimidan qo'shibdi. Onda Quvondiq Ro'ziyev. Ha, boya ta'kidlaganimiz Ro'ziyev va pas o'tkazib berdi Ro'ziyev. Bu Oston O'runov hisobni qisqartir, intriga oshir, zarba yo'lla. Hop, ajoyib zarba, lekin bannerga yo'llangan zarba. Millat uchun tepilgan to'p. Shunaqa yozib qo'yilgan ekan. O'tkir Yusupov bilmadim qaytararmidi, qaytarmasmidi, aniqroq tepilganda, lekin hammasini to'g'ri bajargan edi Oston O'runov zarbadan boshqa. Qaytarish qiyin ekan aniq bersa. Lekin darvozabonlar his qilishadi, sal noaniq ketayotganini bilishadi o'zi. Buni bilsa bo'lar ekan. Futbolchilarga lekin kerakdi. Keyin reglamentning ham qoidasi bor baribir. 45 daqiqa o'ynab qo'ygandan keyin 15 daqiqa 3 dan 1 dam olinadi. Xo'sh, Mazgavoy pas, Jamshid ajoyib zarba. Shedevr. Qanday gol bo'ldi hozir. Markaz ijrochilari tomonidan gol. Bir tepar uslubida kirib tashlashdi. Baribir boya aytganim, qarang, baribir Iskandarov, Mazgavoy. Qoyil, qoyil. 3-0. Almashamiz deyaptimi? Joyini o'zgartirmoqchi kim bilandir. Mana shu joyda bir tepar. O'rtani ochib qo'yishdi va bu yog'iga Iskandarov bilan o'ynandi va Jamshid esa his qildi. Rassomda baribir. Va bu tandemga Sayfiyev yana 3-chi bo'lib aralashyapti. Abduvohid Ne'matov darvozasi 3 bor ishg'ol etildi, lekin birortasi darvozabonni ayblamagan bo'lardi. Men birinchi golda olishi mumkin edi yaqin burchakdan, lekin qolgan ikkitasida narigi jamoaning ajoyib harakatlari ko'proq. Demak, hushtak chalindi, ikkinchi bo'lim boshlandi. Bunyodkor stadionida O'zbekiston terma jamoasi futbolchilari ikkiga bo'linib o'yin o'tkazishyapti. Birinchi bo'limdan so'ng hozir hujum oq libosdagi jamoamiz vakillari Quvondiq Ro'ziyev zarba va gol! Ajoyib! Hisob qisqardi. Boshlandi. Shundoq chiqdi-yu, hisobni qisqartirish shunaqa reja shekilli. Oq bo'rilar boryapti. Shuning uchun o'zi Cannavaro oqlarga muxlislik qilyapti shekilli. Boya boshqacharoq qarab turgan edi. Quvondiq zo'r tepdi. O'tkir Yusupov darvozasi ishg'ol etildi va Alijonov o'zining reydini uyushtirib kenargi tomonga qarab ketdi. Sergeyev ham zarba yo'llay olmadi va oxir oqibat mana 14-hududda chiroyli zarba, hisob qisqardi 3-1. Quvondiq aka deb yuborishdi futbolchilar. Oyoqlar orasidan o'tdi to'p. Olis burchakni yaxshi nishonga olgan. Mana aynan Jasur Jaloliddinov bo'ysundirib oldi va Jasur kiryapti. Mana u tomonda Alijonov ochilgan edi. Bergman ajoyib va 3-2. Yo'q. O'tkir Yusupov. Voy yigitlar. Yo'q, Doston Yusupov qo'li jarohat oldi. Hamdam o'ynayapti. O'ynayaptimi? Zarba tep, zarba. Narigi tomonga o'tib olibdi demak. Birinchi bo'limda o'ng qanotda o'ynagandi. Chap qanotga o'tib olgan. Narigi jamoaga o'tib olibdi deb tushundim. Mumkin-ku degandagi. Yusuf qo'lida Jaloliddinov zo'r hujumni avjiga chiqardi. Qo'li bilan qaytardi. Noqulay tarzda juda bo'sh turgan qo'lga zarba tegib qolgan, kuchli. Bu og'riqli bo'ladi bu. Mana shu rakursda bilib olsa bo'ladi. Demak, ko'ksiga tegdi deb o'ylagandim boshida, keyin Kolumbiya bo'lganda ayamasda. Aniq, aniq. Oyoqni qaytarib olmasdi agar raqib bo'lganida. Yusupov, Amraliyev. Shu yerda xato bo'ladi va gol. Zo'r ishlashda qopqonga tushirishdi. Hamda aynan O'tkir Yusupov oldinga chiqib ketgani mana shu yerda asosiy rol o'ynadi. Pressingning foydasi ko'rilyapti. Rejalari balkim o'xshayotgandir. Mana bu joydagi Qamar chiqib keta olmaslik natijasida Sayfiyevdan noaniq pas. Birinchi bo'limdagi zo'r o'yiniga ikkinchi bo'limda kompensatsiya qildi. Va o'zi bular ham shunaqa gol o'tkazishyapti nisbatan xato evaziga. Hozir biz-ku mayli muxlis sifatida, sharhlovchi sifatida ko'ramiz. Hozir Cannavaro aniq ikki xil emotsiyada bo'lyapti. Gol urganlarni emas. Chunki raqib shunaqa xato qiladimi yoki yo'qmi deb qaraydi. Rahmon Aliyev Hamdamov orqali hujumni tashkil etdi. Ochilgan futbolchi bor. Sergeyev urindi. Darvozabon to'pga qadar keyingisi to'p qo'l bilan qaytarilmadimi? Qoyil hozir Saifdan keyin hozir Umar Ali lekin qo'lga tegdi degandek ishora berdi. Var yo'qda. Takroran ko'ramiz. Ofsayd bor emas, to'pdan olinganda yo'q. Ofsayd yo'q. Keyingisi qo'lga tegibdi. Lekin boshqa a'zodan borgan bo'lishi ham mumkin. U sal boshqacharoq talqin qilinadi. Hop. Ha, Sherzod Esanovning chap qo'liga tekkan ekan. Penalti berib yuborsa ham birov bir narsa demasdi. O'zi ham tan olsa hech narsa bo'lmasdi, lekin ana to'xta deyishyapti. Ana bor. Borib turib ekranni ham ko'rish ham mumkin. Yo telefon orqalimikan? Boya aytib berganingizdek. Yo'q, menimcha var bor, var bizda bor, bemalol. Albatta, hazil tariqasida bu. O'yinga olib kelishlari mumkin. Davom ettiradimi yo ko'radimi borib? Xo'sh, takroriylar. Ayni mana shu kadr bizga kerak edi. Darvozabon ortidan zo'r rakurs. O'tgandan keyin eng muhim palla. Mana bunisi ko'proq rol o'ynaydi deyish shekilli. Ishqilib shunisida ham ko'rib qolaylik. Ya, ko'rish maksimal ko'rsatishmadi. O'z yarim maydonida tavakkal to'pni oldinga tepib yuborish, markazga uzatib yuborish yo'q. Imkon qadar mana bu yerda yaxshi ulguradimi? Yo'q. Masharipov hali endi qaytyapti sport formasiga. Ha, shuning mana bu yerda qoida buzilmadi. Jarima maydonchasida Igor to'pni qoldirdi. Masharipov chiroyli o'ynadi. Pas, zarba, darvoza ustuniga tegib qaytdi. Shu joydan tepadimi Rahmon Aliyev? Yo'q. Masharipov Trivela ketdi. Hop. Gol. Gol, lekin ofsayd. Nodir gol urgan edi. Nodir gol bo'lgan edi, lekin yon chiziq hakami bayroqchasini ko'rsatdi. Balkim ofsayd bo'lmagandir deyapti VARga quloq solgan bosh hakam. Ko'raylikchi, balkim bo'lishi ham mumkin, hamma narsa bo'lishi mumkin. Hop. Ofsayd yo'qqa o'xshaydi. Yo'q ofsayd. Ofsayd yo'qdek. Hisobga olinadi nazdimda. Sayfiyev bilan bir chiziqda turganga o'xshadi. Masharipovdan Trivela uzatma. Mana hammasi joyida. Va buni ustiga uzatmani Sayfiyev bergan ekan. Hisobga oladi hozir. Hay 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 hay. Bosim o'tkazmanglar. Stadionga e'lon qiladimi? 3-3. Biz ham endi hozir hakamni kutishga majburmiz. O'z fikrimizni bildirib bo'ldik. Shoshmay turinglar, eshitib olay deyapti. Muxlislar ham jim bo'lishdi. Jim bo'lishdi. Gol deyapti. Mana bu yerda ofsayd yo'q Sergeyevda. Mana bu yerda ham o'yindan tashqari holat yo'q. Hisobga olindi. 3-3. Muxlislar hayqirishyapti. Kombinatsiya chiroyli amalga oshirildi. Sergeyevning sa'y harakati, Masharifning trivelasi va Abdurazzoqovning goli. 3-3. Demak, o'yin yakunlanganidan so'ng yana davom etadi. 5-qism bor, ekstra taym bor demak. Ko'rsatuvning penaltilarmi? Marosimning yana davomi bor ekan. Esdalik sovg'alari ulashiladi. Esdalik sovg'alari beriladi va qo'shiq ham kuylanar ekan. Adashmasam Sevara Nazarxon deyildi. Xo'sh, Abbos, Abbos, Abbos ber pas. Sayfiyev uzatma va hisob 4-3. Ko'klar yana qaytishdi. Norchayev. Norchayev sof hujumchi mana bunaqa o'ynaydi dedi. Aynan Abbosning markazdan kirib kelishi va Sayfiyevning uzatmasi, raqib himoyasini o'ziga qaratishi natijasida Sayfiyev ancha bo'sh bo'lib qoldi. Sayfiyev ofsayd liniyasini yaxshi ushlagan va hujumchida baribir biladida qanaqa ochilib himoyachi ortidan qochib ketibdi. O'lmasaliyevning ortidan qochib ketibdi Husayn Norchayev. Va Nazarov ham mana tushib quruq ketmayapti. Nasibasini oldi. Esdalik sovg'asi. Uch-uchga rozi bo'lishmadi ko'klar. Temirov hamda Norchayev o'rtasida tanlov bo'ladi chog'i. Qo'shib berilgan daqiqa o'tib boryapti. Qancha qo'shib berdi o'zi? Rostda kamiga o'ynab tashlashyapti. Davom etamiz, penaltilar seriyasi qo'yib berardi deb o'ylagandik, 4-3 bo'lib qoldi. Ana. Hozir 4-raqamdagi Umarali gol urishi mumkin edi. 4-4 bo'lardi. 2 daqiqa qo'shib berilgan ekan. Aynan 2-daqiqa o'tib boryapti. O'ng qanotdan Sherzod Temirov qarayapti, qarayapti. 5-3 qilamizmi yigitlar deyapti. Zo'r o'yladi, zo'r Abbos. Umarali. Rahmonaliyev to'pni yo'qotdi. Tegmadi Masharipovga. Jaloliddinov. Jaloliddinov ham bor, Jaloliddin ham bor maydonda va ular bir jamoada o'ynashyapti. Va ayni o'sha jamoa vakillarining so'nggi hujumini, o'zi umuman o'yindagi so'nggi hujumini kuzatyapmiz. Hakam hushtagincha chalib yuboradi, tezroq bo'llaring deydigan joy bor va yaxshi, yaxshi Umarali beradi hakam. Jasur, zo'r, Jasur, Jalol va Nodir ber. Masharipov pas, to'p qo'lga tegdi. Uchrashuv hakami o'yinni to'xtatdi, tugatdi aniqrog'i. Berma, berma deyapti menimcha. Qo'lga teggandek tuyuldi. Endi hushtak chalib yubordi-da. O'yin tugadi. 4-3. O'zbekiston 1, O'zbekiston 2 jamoasi ustidan mana shunaqa hisobda g'alaba qozondi. Ikkinchi bo'limda ko'proq gol ko'rdik. Ikkinchi bo'limda 4 ta gol ko'rdik. Comeback bo'lgandi. Comebackka comeback bilan javob berildi. Bu surpriz. O'sha sovg'a deydi-yu. Yomg'ir, yomg'irli havoda uzatib qo'yilyapti. Muhimi futbolchilar ham o'zlarini yaxshi bog'lamlarni ishlab olishdi, ham hech kim jarohat olmadi, yaxshi bo'ldi. Gollar ham ko'p bo'ldi. Muxlislar bob uchrashuv 4-3, esda qolarli lahzalar va so'z navbatini The Coca-Cola Company O'zbekistondagi bosh direktori Kazumasa Mukai. Albatta so'z beramiz. Marhaba Kazumasa, good evening. Mr. Mukai, please. We are so honored.